o'zbekistonliklarning o'rtacha ish haqqi soliqlar bilan birga 2 100 000 so'mni tashkil etmoqda. Bu ko'rsatkich o'tgan yili ayni paytda 1 600 000 so'm bo'lgan edi. Xo'sh, statistik ma'lumotlar real hayotga qanchalik mos? Ana shu savol bilan yurtdoshlarimizga murojaat qilamiz. 2 000 oylik olaman-da. Ayt, qancha oylik olasan? 650. Gap oylikni oshishi yoki qisqarishida emas-da. Той хашимда бор. За 2 миллиона что себе можно позволить? Таксикроқ турамиз, машинамиз бор. Ну мы все стараемся экономить от зарплаты до зарплаты. Цены кругом растут, коммунальные услуги повышают несколько раз. Статистика номақл бузоғни гўшини ебди. Танишларингиз орасида mana shu o'rtacha 2 million 100 olishadimi, oylik nima deb bo'lsa yoki undan ko'pmi, kammi, qanaqa olsa? Men o'zim masalan 2 million 100 000 oylik olaman-da. Men bankda ishlayman. Masalan Men ham o'zim ham chetda ishlaganman-da, qurilishda ishlaganman o'zim ham. Ha, endi iloji yo'q, ishlash kerak, men pensiya kerak. Shu ko'paytirsa yana ham yaxshi bo'lar deb o'ylayman. Yordamda ishlaydi. 2 million 600 oylik olardi. Bu 2 million degan esa qaysi bittasi olyapti shularni o'sha oylikni? Kim ko'ryapti o'sha oylikni? Qo'limizga tegadiganini gapiringlar, naqdini gapiringlar. Issiq suv kunma-kun oshadi, svet kunma-kun oshadi. Bu nima degan gap? Gaz o'zimizda bo'lsa, hamma boyliklar o'zimizda bo'lsa, hamma yoqda narxini oshirsa, lekin biz shu oylik masalasida statistika noma'qul buzoqni go'shini yebdi. Допустим, у вас меньше зарплата, как вы проживаете? Тяжело. От зарплаты до зарплаты. Тяну. Человек просто работает с утра до вечера 5 дней в неделю или в 6 дней в неделю и зарабатывает 2 миллиона, это очень мало. Он проводит большую часть своей жизни на работе, а зарплата этому не соответствует. Инде бу давлат ичида ишлашимиздан ташқари, аншида таксикроқ турамиз, машинамиз бор. Обеддан кейин ишдан ташқари ҳолатда ҳаммадан ҳорди қилиб деқончилик ишларимиз бор. Шу води томонда яшаймиз. Шу деқончилик ишларимиз, чорва ишларимиз билан етказамиз-да. O'rta ma'lumotli ishchilarga 3,5 million bo'lish kerak deb o'ylayman. Farzandlariga ham imkoniyat yaratib berish uchun yetar. Oliy ma'lumotlilar ulardan chim 1,5 barobar balandroq bo'lish kerak. Например, 5 millionlar bo'lish kerak. Ro'zg'orni qo'yibdi, ro'zg'orga hech narsa yetmaydi-ku. O'ylashim shu 4 million bilan 5 million orasida. Может быть, я перегибаю. У не скромничаю. Ну вот, хотя бы 4, хорошо. Да хеч бо'lmasa 500 dollar. Сумда эмас, долларда. Чунки сумга уже ишонмайди. Мен уже ишонмаганимга чет элдилар қана ишонсин. Мана шу бизнинг меҳнатимизни эвазига президентимиз, давлатимиз қанча маош тўласа, биз ҳар доим шукронада бўлганмиз. Бундан кейин ҳам шукр қиламиз. Siz o'zbekistonliklarning o'rtacha ish haqqi bo'yicha Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotiga bildirgan munosabati bilan tanishdingiz. Ko'rib turganingizdek, fikrlar turli xil. To'g'risi nima ekaniga esa o'zingiz xulosa chiqaring. Reklama yo'qligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmasi ham yodingizdan chiqmasin.